Erkin ko'chadan qovog'ini uyib kirdi. Dorga kir ilayotgan Ma'suma ishini tashlab, erining istiqboliga oshiqdi. Aylanib o'rgilib so'rashish asnosida qo'lidagi xaltalarni oldi, keyin Erkinning ortidan uyga kirdi. Qorningiz ochmi? To'qman, u xotiniga qaramay gapirdi. Xontaxta atrofiga solingan ko'rpachaga o'tirib yostiqqa yon boshladi. Pult qani? Ma'suma yugurib borib o'g'ilchasi o'ynab uloqtirib ketgan qurilmani erining qo'liga tutqazdi. Biroz tikilib turdi. Erkinning ikki ko'zi televizorda ekanligini ko'rib hovliga chiqib ishini davom ettirdi. Erkin ko'zi televizorda yo'q, xayoli boshqa yoqda edi. Shuni nimasiga uylandim? Yana otasi bir yil yalintirganda qizini bermay, 5 yilda kampir bashara bo'lib qoldi. Na o'ziga qaraydi, na ust boshiga, ozib ketganidan ko'zi ichiga kirib qo'rqinchli bo'lib qoldi. U yana Layloni o'yladi. Ana uni go'zal desa bo'ladi, qotirib kiyinib qo'yadi. Qanday eplarkan? Bo'lmasa uni ham oilasi, bola chaqasi bor, bir gapirib o'n kuladi, hamma ishga ulguradi. Xonamizga bir kirsa, kechgacha atirini hididan boshimiz aylanadi. U ochiq sochiq kiyinadigan hamkasbi bilan ayolini solishtirar ekan, xotinini battar yomon ko'rib ketdi. Ma'suma kichigini aravachaga solib katta bolalarini bog'chadan olib kelganda eri telefon titkilab o'tirardi. U ham bir ayol sifatida yerdagi o'zgarishlarni payqagan, ammo nima qilishni bilmasdi. Bir paytlar qanday go'zal edi. Turmushga chiqishi bilan homilador bo'ldi-yu, sochi, tishi to'kilishni boshladi. Bolasi tug'ilgandan keyin hali yuziga qon yugurmay, ikkinchisiga homilador bo'ldi. Katta ro'zg'or, tinimsiz mehnat holdan toydirdi. Ikkinchisi esini tanimay, uchinchisini tug'di, ozib, to'zib ketdi. U keyingi paytlarda to'yib uxlashni orzu qiladi. Qani edi bir kun kechgacha uxlasa, hech kim turgizmasa. Kiyimlarining oxori to'kildi. Bor pardoz buyumlarini ham bolalari to'kib ado qildi. U bolalarini ovqatlantirib o'tirib ham eridan dakka eshitdi. Ovqat yemay xarxasha qilgan kichkinasining yig'isiga kattalarining to'poloni qo'shilib qiychuv bo'lib ketdi. Bitta bolani yeplolmaysan, o'shqirdi Erkin ko'zini chaqchaytirib. Ma'suma gap qaytarmaydi. Ichida qanaqa bitta, uchtaku desa ham sirtiga chiqarmaydi. Indamay bolalarini boshqa uyga yetaklaydi. Qishloqqa singlisinikiga ketgan qaynonasining tezroq qaytishini Xudodan so'raydi. Laylo xonaga kirib kelganida Erkin kompyuterga tikilib o'tirardi. Ayolning qo'ng'iroqdek ovozidan o'ziga keldi. Nimalarni xayol suryapsiz? Shunchaki so'radi Laylo. Sizni o'ylayapman. Yigit bu gapni qanday aytib yuborganini bilmay qoldi. Ayol hozir urushib bersa kerak degandi. Aksincha, xandon otib kulganini ko'rib yengil tortdi. Shu tariqa apoq-chapoq bo'lib qoldilar. Erkin xotiniga ertaga yakshanba kuni toqqa ketishini aytib, barvaqt uyquga yotdi. Ma'suma charchagan bo'lsa-da ko'ziga uyqu kelmadi. Ko'ngli g'ash edi. O'z-o'zidan yuragi siqilib ketaverdi. Bolalarini ustiga yengil choyshab yopgan bo'ldi, keyin hovliga chiqdi. Qaynonasi hali ham uyga kirmabdi, supada o'tiribdi. Xayol surib, charchadingiz-a, bolam, dedi ayol Ma'sumaga tikilib. Hozir shunaqa qiyin yillaringiz. 3-4 yil o'tsin, hammasi iziga tushib ketadi. Bolalar katta bo'ladi, to'yib uxlaydigan kunlaringiz ham keladi. 3-ta o'g'ilni ortidan 3-ta kelin kelib, qo'lingizni sovuq suvga urdirmaydi. Ma'suma sekin kelib qaynonasining yoniga o'tirdi. Beozor quchdi. Boshini ayolning yelkasiga qo'ydi. Oyijon, dedi sekin. O'g'lingiz ertaga kim bilandir toqqa ketyapti. Telefondagi xabarlarni o'qidim. Ayol yig'lab yubordi. O'zi uxladimi? Ertalab uyqudan uyg'onishi bilan
bir ko'zini qisib telefonini tekshirayotgan Erkin birdan o'rnidan turib ketdi. Layloning men bora olmaydigan bo'ldim degan xabaridan kayfiyati tushib ketdi. Sigaretini olib hovliga chiqdi. Oyi, nima qilib o'tiribsiz? Toqqa ketsang, kuzatib qo'yay degandim. Bormaydigan bo'ldim. Bormaydigan bo'ldingmi? Bormaydigan bo'ldimi? Erkinning ichiga o't tushdi. Nimadir bo'lgan. Ma'sumani javobini ber. Ana uning ham eridan ajrasin. O'zingni bolalaringni qaynotangnikiga oborib qo'ydi, uni bolalarni olib ke, o'shanga uylab qo'yaman. Bir quchoq o'tinga topilgan xaridor xotiningga ham topiladi. Nimalar deyapsiz, oyi? Ostonada Ma'suma ko'rindi. Erkin har doimgidek xotiniga o'dag'aylab ketdi. Telefonimni tutkiladingmi? Ayol indamadi. Bolam, narsalaringizni yig'ishtiring. Men sizdan roziman. Tarbiya bergan ota-onangizga rahmat. Sizga oxirli kiyimlar olib bera olmadim. Pardoz buyumlar sotib olib bera olmadim. Qo'lingizga bir so'm pul bermadim. Shunda ham indamay 5 yil xizmatimni qildingiz, biz sizni qadrlamadik. Endi bora qoling. Kampir azib-azib o'rnidan turib kelinini quchoqlab oldi. Keyin o'zi nevaralarini yetaklab taksiga solib yubordi. Erkin boshini egib o'tirar, nima qilishini bilmasdi. Ma'suma ketdi. Onasi esa u bilan gaplashmay qo'ydi. Ertasiga ishga kirib borgan Erkin sharmanda bo'ldi. Layloga eshik oldida duch keldi. Sen ham erkakmisan dedi u sensirab. Onangni nima haqqi bor yerimga qo'ng'iroq qilaman deyishga? U kim bo'pti meni sharmanda qiladigan? Meni sharmanda qilguncha latta bolasini eplab olsin. Ayolning og'zidan boda kirib shoda chiqar, basharasi xunuk bo'lib ketgan. Uning yoqimsiz ovozini eshitish uchun tepa past qavatdagi derazalar ochila boshlagandi. Erkin ishxonaga qaytib kirmadi. Chindan sharmanda bo'lgan edi. Mashinasiga o'tirib boshi oqqan tomonga ketdi. Bir payt qarasa allaqachon shahardan tashqariga chiqib ketibdi. U ulovini to'xtatib tamaki chekdi. Layloning og'zidan tupuk sachratib gapirayotgan turqi ko'z oldiga kelib, dili og'ridi. 5 yilda bir marta ko'ziga tik boqmagan ayolini ko'z oldiga keltirdi. O'z-o'zidan ko'ziga yosh quyilib kelaverdi. Bolalarini bir kunda yoq sog'inib qolganini his qildi. Mashinasiga o'tirib, uyga haydadi. U mashinadan tushib, hovliga baqirib kirdi. "Oyi, yuring, Ma'sumani olib kelamiz." Nima qilasan uni? Xotinimku sog'indim, hazillashga urindi. Buni qarang-a, ha? Ma'sumaxon, mana bu dalovsha sizni sog'inibdi, bolam. Oshxonaga qarab chaqirdi onasi. Bir qarab yuboring. Ichkaridan esa bugun qaynonasi olib bergan oxirli liboslarda salgina pardoz bilan guldek ochilib ketgan Ma'suma bir top atir guldek bo'lib ifor taratib turardi. Assalomu alaykum. Erkin xotinini ilk bor ko'rayotgandek tikilib qoldi. Qani, yuringlar. Sizlarga banan olib beraman. Nevaralarning qo'lidan tutgan ayol eshikka qarab yurarkan 5 yilda qizidek bo'lib qolgan keliniga ko'zini qisib qo'ydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.